Nimaga kulyapsan? Gapir, gapir, biz ham kulaylik. Nimaga? Gapir. Ertaga dadam kelyapti ekan. Nima? Bolalar pul tashlashib dadamni boshqa joyga mehmonxonaga ham olib boraylik. Bu yoqqa qanday olib kelaman? Nima qildi uyimizga? A, gulda uyimiz bor-ku. Uyimizda gul bor demoqchi edim. O'zimiz tozalaymiz ha bolalar. Davay, davay, davay. 5 karra 5. 86. 73, Tur, tur. 93lik. Ha, yaxshimisizlar? Ha. Yaxshi o'qiyapsizlarmi? Ha. Yaxshi yashayapsizlarmi? Ha. Chekyapsizlarmi? Yo'q, umuman. Hazil, hazil. Kechga nima ovqat yeymiz? Qordoq yeymiz. Qovurdoq. Go'shtli ovqatmi? Go'sht? Hammamiz yig'dik-da. Olib chiqib qo'ysak bo'lmaydimi buni? Piyopli. Ye, kitob o'qiyapsizlarmi? Uzr, uzr. O'g'lim, hojatxonada qog'oz qolmabdi. Ha, qog'oz. Ye, qog'ozmi? Mana. Ye, ye. Hazilkash. Mana, dada. Yashirib ishlatayotganmiding? Yo'q. Tur ham men kvartiradan chiqib ket. 2 oydan beri ijara to'lamaysan. Kim baqiryapti? Obin byudjet boshlandimi? Voy, papachka, kronis, aka qancha qarz o'zi? 2 oy. Voy, 2 oylik ekan. U xalq yuboramiz, odam jonmas ekan. U, ha, 3 oylik. Rostdan olavering. Hozir olib borib beraman. Qayerga bo'pti oldim. Bolalar yaxshi o'tiringlar, men ketdim. Xo'p. Aka, sog' bo'l. Gap yo'q, buncha pulni qayerdan olding? Jo'ra, pulni o'ylamaslik kerak. Pul keladi, ketadi, keladi, ketadi. Sen kontraktni berib yubordim. Nima? Ertaga darsga borish kerak.